Kundan kunga avtotransport vositalarining keskin ortib borayotganligi va harakatlanishning serqatnovligi har bir insondan yo'llarda hushyorroq bo'lib, yo'l qoidalariga amal qilishni talab etadi. Ucharligi va sabrsizligi tufayli yo'l transport hodisasi sodir etayotgan haydovchilar o'zi bilan birgalikda beayb kishilarni ham kulfatiga sherik qilayotgani achinarli holdir. Joriy yilning 9-avgust kuni internet ijtimoiy tarmoqlarida turli xil rusumdagi transport vositalari yo'ldagi boshqa transport vositalarining erkin harakatlanishiga xalaqit berib, guruh-guruh bo'lib harakatlangani hamda ruxsat etilmagan yalt-yalt etuvchi mayoqchalar o'rnatib bu ham kamlik qilgandek, o'z boshimchalik bilan tovush chiqaruvchi moslama sirena o'rnatib olgan videosi keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Ushbu holat 2024-yil 30-iyul kuni Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida kuzatilganligi aniqlandi. Shu kuni G'uzor tumanida o'tkazilayotgan nikoh to'yi munosabati bilan 9 transport vositalari haydovchilari hamda transport vositalarining yo'lda ko'rsatgan hurmatcha xatti-harakatlari qimmatga tushdi. 2024-yil 30-iyul kuni G'uzor tumani ko'chalarida guruh bo'lib har xil turdagi avtomashinalar harakatlanganligi ijtimoiy tarmoqlarga tarqaldi. G'uzor tumani yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borildi va avtomashinalar vaqtinchalik saqlab turish jarimadachasiga olib kelindi. Haydovchilarga tegishli tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 129-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va haydovchilar bilan suhbat o'tkazildi. Ogohlantirish berildi, tushuntirish ishlari olib borildi. Va ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirilgan. Mashinalarni kartejini videoga oldim va uni o'zimda Instagram sahifamga joyladim. Bunaqa bo'lib ketishini bilmagandim. Boshqalarga bunaqa ishlan qilishni tavsiya qilmayman. 30-iyul kuni bo'lan to'yiga bordim. Guruh bo'lib harakatlandik. Qilgan ishimdan afsusdaman, ikkinchi bor takrorlanmay. Qo'yishdan maqsad shu qiziq qo'yuvdi. Boshqalarga yo'q, tavsiya qilamiz. Bu ahvol bo'lmaydi, afsusdaman qilgan ishimdan. Og'aningiz umid to'yiga xizmatga bordik, guruh bo'lib harakatlandik. Qilgan ishimdan afsusdaman, o'zimga tegishli xulosa chiqardim. Og'aynimizni onasi to'yiga boruvdik. Guruh bo'lib yurganimiz uchun og'aynimiz bittasi videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib yubordi. Qilgan ishimdan afsusdaman, ikkinchi bunday ish holat qaytarilmay. 30-iyun kuni qarindoshim to'yi edi. O'shanga kelinni uyiga borish jarayonida shu kortej qilib boruvdik. Qilgan ishimdan afsusdaman. Biz unday bo'lishini bilganimiz yo'q edi. Boshqalarga tavsiya qilmayman. Guruh bo'lib harakatlanuvdi. Bu voqea ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketdi. Bundan afsusdamiz. Birinchi marta bo'lishi bu voqea. Qilgan ishimizdan afsusdamiz. Ushbu holat bo'yicha keyin jamoatchilik vakillari hamda Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi rahbariyati, mahalla yettiligi hamda ota-onalar ishtirokida tanqidiy muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda holatni sodir etgan haydovchining oila a'zolari, mahalla vakillari qattiq tanqid ostiga olinib, haydovchilik guvohnomasi olmasdan turib transport vositasini boshqarish qanday ayanchli oqibatlarga olib kelishi, voyaga yetmagan farzandini qarovsiz qoldirishi hamda befarqligi sababli ushbu holat ro'y berganligi aytib o'tildi. Shuningdek, bu kabi holatlarning kelib chiqish sabablari hamda kelgusida ro'y berishi mumkin bo'lgan holatlarning oldini olish bo'yicha mutasaddi xodimlarga kerakli topshiriqlar berilib, haydovchi va fuqarolar bilan doimiy tarzda profilaktik suhbatlar olib borish, voyaga yetmagan va haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan, spirtli ichimlik iste'mol qilib avtoulovni boshqargan shaxslarga nisbatan belgilangan tartibda choralar ko'rilib, kerak bo'lsa keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yishib tartibga chaqirishlari bo'yicha topshiriqlar berildi.